Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qalaysizlar? Va alaykum assalom. Aka, aytib bersangiz, nechta farzandingiz bor? Mana 3 ta. Mana keyin beshikta bor, kichkinasi. Yoshingiz nechida? Menikimi? 49. Shu yerda yashaysizlar, to'g'rimi? Qishda ham, Ha. hozir ham. Oynalar singan ekan, ko'rdim. Qishda qanaqa, sovuq emasmi? Endi gaz yaxshi bo'lsa-ku, mana shu xonada normal isib qoldi. Gaz yaxshi bo'lsa isiydi. Keyin devor o'rib qo'yganmiz, biroq u ayna qo'yilish kerak-da, u yerga ramka endi. Shunga qurilganda o'zi. O'zingiz nima ish qilasiz? Огород ekamiz. Pul qayerdan keladi pul? Pul kerak-ku hammaga. Огород ekamizki endi. Shundan pul keladi. Ha, Bular maktabga boradimi? Nechinchi sinfda? Narigi нулевой ga boradi. Chiqyapti. U beshikdagi kichkina hali. Qoramol, shunaqa narsalar boqasizmi o'zi uyda? Ha, Hayvon. bu yerda mol boqmasak bo'lmaydi qishga. Hozir sigir bor. Aha. Mashinangiz bormi? Yo'q, mashina yo'q. Nima, qanaqa velosipedda yurasiz? Mana yerda turibdi-ku, Ha. eshak arava. Ha, eshak yurasizmi? Eshak arava. Aka, pulingiz bo'lganda nima qilardingiz? Menga anday bari uyni ishlagan yaxshida, ertaga bolalar ham katta bo'lib qoladi-ku. Bitta usta bilan kirishani gaplashgan edim, qilib bering deb. 5 million ketadi degan edi. Orzungiz bormi? Endi orzu hammada bo'ladi-ku, endi orzu просто. Nima orzungiz bo'lgan aka? Endi orzu emaski, endi baribir uylarni yaxshilab qanday qilib, mehmon kelganda ham bemalol uyalmaydigan qilib, deyman, unday yashagan yaxshi. Uyalishni joyi yo'q. Xudo yaxshi bo'ladi. Qilasiz, tomingizni bitirasiz. Tursun opa, yoshingiz? 37 da. 37 da. Qanaqa orzungiz bor? Xo'jayingiz javob bermadi bu savolga. Uylar remont qilardik. Farzandlaringizni so'radim. Nima olib beray desam, ikkalasi ham planshet dedi. Hop, planshetni pul berib ketamiz. Yana nima? O'zingizni uydan tashqari. Uyingiz bor. Shuda, uy, bola chaqani sog'lig'ida shuda. Shu faqat. Shu. Qadrdonlarim, hozir zakotimizni amalga oshiryapmiz. Alloh uchun bu oilaga juda katta yordam beradigan umiddamiz. Hozir inson uchundan bularga pul o'tkazaman. O'zim zakotimni. Menga yoqqan tarafi, bu yerda o'rtada odam yo'qligi, man tashlagan pul 100% shu oilaga tushishini bilaman. Oppa, ana. Endi duo qilib qo'yasizlar. Agar shu pul sizlarga, xudo xohlasa tominglarni ham bitirib olasizlar. Planshet ham olib berasizlar. Kichkina summa emas menimcha. Xudo xohlasa hamma narsalarga yetadi. Shuncha bo'ldi. Opa, xursandmisiz? Biz shunga keluvdik o'zi oldinglarga. Ro'za, Ramazon oyi, maqsad bor edi, odamlarni xursand qilish. Shu tarafi biz zakotimizni ham bermoqchi edik. Umringiz uzoq bo'lsin. Bolalaringiz baxtini ko'ringlar. Topgan tutganiga Alloh baraka bersin. Bizdan qaytmasa, Alloh qaytsin. Amin.